Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Eng avvalo nima uchun o'z kanalimdan Shovvozsoydagi qasr haqida filmni olib tashlaganim haqida aytib bersam. Ozodlik radiosining bu filmi YouTube'ga chiqdi, ko'rib chiqdim. Keyin aynı shu filmni YouTube'dagi bir nechta blogger va jurnalistlar ham o'z kanallariga qo'yganini ko'rdim. Men aslida o'z kanalimda boshqalar tayyorlagan videoni kamdan-kam qo'yaman. YouTube kanalının öz qoidalari bor. Begona videonu agar egasi ruxsat bersagina qo'ya olasiz. Shovvozsoy haqidagi filmning bir necha kanallarda turganini ko'rib, demak ozodlik ruxsat beribdi dedim-da öz kanalimga qo'ydim. Oqshom kanalimga qo'ydim, ertalab turganimda ozodlik radiosidan telefon qilishib, filmni olib tashlashimni iltimos qilishdi va men darhol olib tashladim. Shu xolos. Menga hech qanday bosim yoki biron bir tahdid bo'lgani yo'q. Shunchaki film mualliflari iltimos qilishdi va men filmni olib tashladim. Aslida toshkentlik jamoatchi faol Aleksey Garshin o'zini Shovvozsoy haqidagi bu surishtiruvini menga bundan 5 oycha avval jo'natgan edi. Men uni bu lavhasini o'z kanalimda o'zbek tiliga o'girib ko'rsatmoqchi edim. Biroq negadir shu ish ortga surilaverdi. Men Shovvozsoy haqidagi Garshinning lavhasini o'z kanalimda qo'yishga vaqt topa olmadim. To'g'risi negadir qo'lim bormadi. Yana ham ochiqroq aytadigan bo'lsam, men Aleksey Garshinning hayotidan xavotirlandim. Chunki Aleksey aniqlashtirilgan faktlar saylov yilida jamoatchilik fikrini portlatadigan faktlar edi. Faqatgina prezidentga bo'ysunadigan kuch ishlatar tizimlari Aleksey'ni bir baloga duchor qilishlaridan xavotirlarim bor edi. Shuning uchun Aleksey'ning ko'rsatuvini ortga surib kelaverdim. Mana kuni kecha Ozodlik radiosi Aleksey Garshinning o'sha surishtiruvi asosida ishlangan filmni ko'rsatdi. O'sha kunning o'zida Shovvozsoydagi qasr haqida shu Kanadada yashayotgan do'stimiz jurnalist Faxriddin Tojimurod ham o'z kanalida gapirib chiqdi. Fikrlar Faxriddinning fikrlari. Men uning bu video chiqishini o'z kanalimga qo'yib, qanaqadir guruhlarning buyurtmasini bajarmadim. Shunchaki bir odamning shaxsiy fikrini tarqatdim xolos. Negativ kanalida har kim chiqib o'z fikrini aytishi mumkin. Marhamat, Shovvozsoydagi qasr haqida o'z fikrlaringizni videoga tushirib menga jo'nating. Uni ham kanalimda ko'rsataman albatta. Demak, bugun internet tarmog'ini o'zbeklar o'tiradigan qismida asosan bitta masala muhokama qilinyapti. Shovvozsoydagi qasr kimniki? Ozodlik radiosini tog'lar bag'rida hammadan sir tutilib qurilgan suv to'g'oni va uning yonidagi hashamatli inshootlar haqidagi surishtiruvi internetning o'zbeklar yashaydigan mahallasida du-du gap bo'ldi. Filmning shovshuvi O'zbekiston hukumatidagi ustunlarni ham bir silkitib o'tdi. Ertasiga yoq O'zbekiston temir yo'llari degan tashkilot bu haqda rasmiy bayonot ham berdi. Ya'ni to'g'on va inshootni biz qurganmiz, u yerda temir yo'lchilar dam oladi. Tamom, vassalom. Biroq O'zbekiston temir yo'llari tashkilotining bu gapi qizib turgan olovga benzin sepgandek efekt berdi. Tarmoq foydalanuvchilari o'zi davlat qaramog'ida dotatsiyasida o'tiradigan O'zbekiston temir yo'llari Shovvozsoydagi qasrni qurish uchun 1 milliard dollarni qayerdan oldi degan savollarni o'rtaga tashlashdi. Oddiy dam olish zonasi bo'lsa, nega u mutlaqo maxfiy tarzda qurilgan? Nima uchun bu hududda samolyotlar parvozi taqiqlangan degan savollar ham yangramoqda. Bu savollarga hukumat zudlik bilan javob berish kerak. Yana ham aniqrog'i davlat rahbari Shavkat Mirziyoyev darhol matbuot anjumani chaqirish kerak. Lekin afsuski O'zbekistonda unday bo'lmaydi. O'zbekiston davlat rahbari ham, hukumat rahbari ham alohida dunyoda xalqdan ajratilgan qobiq ichida yashaydilar. 30 yil bo'libdiki, o'zbek saylagan prezident o'zbekni oldiga tansoqchilari va qo'riqchilari qurshovida chiqadi. Xuddi xalq uni o'rtaga olib, burda-burda qilib tashlaydigandek. Kanada bosh vaziri oddiy qahvaxonaga kirib, hamma qatori navbatga turib qahvasini olib chiqib ketaveradi. Uni ertalab toy saharda park ichida yo'lakchalarda badan tarbiya qilib yugurib yurganini ham ko'ra olasiz. Yoniga borib ko'rishib, selfie qilishingiz ham mumkin. Uni ham qo'riqlashadi.
Biroq siz bu qo'riqchilarni ko'rmaysiz. Birontasini ham. Ular shu qadar professionallarki, yoningizda turganini ham sezmaysiz. Prezident Shavkat Mirziyoyev ham bu yil ko'proq xalq ichida ko'rinish beryapti. Biroq uning yonidagi baland bo'yli, qo'rqinchli qo'riqchilar shunday masrur bir ko'rinishni buzib qo'yishyapti. Xalqimiz juda ajoyib. Faqat televizorlarda ko'radigan prezidentini o'zidan bir qadam nariyoqda ko'rib, prezidentini hijolat qilmaydi. Ya'ni unga o'zini qiynayotgan savollarni berib o'tirmaydi. Uyim sovuq, gaz, svet yo'q, ish yo'q demaydi. Ortiqcha savollar bermaydi. Chunki prezident keladi-yu ketadi. Tuman militsiyasi boshlig'i, tuman prokurori va xavfsizlik xizmati esa shu yerda qoladi. Keyin muammo bo'lmasin menga deydi. Faqat duo qiladi xolos. Shunday qilib aholisi qator yillardan buyon energiya tanqisligidan azob chekib yurgan O'zbekiston aholisining savollari yana bir nechtaga ko'paydi. Ya'ni Shovvozsoyga sarflangan 1 milliard dollardan ziyod mablag' qancha odamni is gazidan saqlab qolardi? O'sha Shovvozsoydagi qasrga sarflangan pullar nogiron o'zbek bolalarining nechtasini jarrohlik operatsiyasiga yetgan bo'lardi? Va umuman, kambag'allikni qisqartirish degan vazirligi bo'lgan mamlakat rahbari qanday qilib Shovvozsoyda qasr qurishga ruxsat berdi? Boshqa savollar ham bor bu haqda. Keyin ko'rsatuvlarda to'xtab o'tamiz. Hozir diqqatingizni O'zbekiston poytaxtidan olisda joylashgan Qoraqalpog'istonga qarataman. Shovvozsoy mavzusini Qoraqalpog'istondagi ijtimoiy muammoga qanday daxli bor deysiz? Daxli bor, bu haqda ko'rsatuv so'ngida tushuntirib beraman. Demak, Qoraqalpog'istonning 50 qal'a tumanidan kelgan shikoyat bilan tanishamiz. Qoraqalpog'istonning 50 qal'a tumanida yashovchi Ulbosinning muammosi jiddiy. U bugun o'zi yashaydigan tuman hokimi Saydamat Aviyazov bilan nizoga kirishgan. Ulbosinning muammosi bugun O'zbekistonda har qadamda uchraydigan muammo, ya'ni uy-joy qurish va kadastr masalalari muammosi. Biroq bu ayolning ishida shunday bir nuqta borki, bu nuqta respublika huquq tartibot idoralarini hamda korrupsiyaga qarshi kurashish vazifasi bo'lgan idoralarning diqqatini tortishi kerak edi. Afsuski bunday bo'lmadi. Ulbosinning ishi kundan kunga chigallashib bormoqda. Ayolning boshidagi muammo qanday boshlangandi? Qisqa qilib tushuntiraman. Ulbosinning oilasi barcha qatori yer olish va uy-joy qurish harakatiga tushadi, biroq harakatlari samara bermaydi. Sodda ayol bu ishda nafaqat harakat, balki xarajat ham lozimligini kechroq anglaydi. 2007-yilning yoz oyida Ulbosin va turmush o'rtog'i oldiga Qilchinoq qishloq fuqarolar yig'ini kotibi Muzaffar Kamolov kelib, shu yaqin joyda uy qurish uchun aholiga yer berilayotganini va agar auksion xarajatlarini berishsa, o'sha joydan yer maydoni olib berishini aytadi. Muzaffar Kotib bu ishi uchun 2000 dollar so'raydi. Ulbosin va uning eri Kotib Muzaffar Kamolovga aytilgan pulni berishadi. Fuqarolar yig'ini kotibi pulni olib, 10 kundan keyin kelib sizlarga yer o'lchab beraman deb chiqib ketadi. 10 kundan keyin kelib yerini o'lchab berdimikin deb qiziqyapsizmi? Keyin nimalar bo'lganini Ulbosinning o'zidan eshitamiz. Keyin Kamolov Muzaffar 10 kundan keyin o'zim xabar qilib yerini o'lchab beraman deb ketganicha 1 yil bizlarni aldadi. Keyin biz 2018-yil 16-mart kuni 50 qal'a tuman hokimi Saydamat Aviyazov qabuliga bordim. Qabulga borganimda hokimning o'zi yo'q edi. Qurilish bo'yicha o'rinbosari Ro'zimov O'ktam degan odam bor edi. O'shanga hamma gapni tushuntirib aytdim. Meni 2000 dollar pulimni olib 1 yildan beri aldab yuribdi. Yo yerni bermaydi, yo pulni bermaydi. Yordam beringlar deb degan vaqtimda, "Xo'p, biz o'rganib chiqib sizga xabar qilamiz" deyshdi. Keyin men uyimga qaytib keldim, bir hafta kutdim, hech qanday xabar bo'lmagandan keyin yana 2018-yil 23-mart kuni hokim qabuliga bordim. Mana shu yerda bir narsaga diqqat qiling. Ayol hokim o'rinbosariga bir qishloq fuqarolar yig'ini kotibining pora olgani haqida aytib beryapti.
Hakim o'rinbosari esa bu holat haqida darhol huquq-tartibot idoralariga xabar berish o'rniga masalani o'rganib ko'rishni aytib, Ulbosinni chiqarib yuboryapti. Voqeaning davomini eshitamiz. Borganimda yana hokim qabulda yo'q edi. O'sha qurilish bo'yicha o'rinbosar Ro'zim O'ktam degan odamga uchrashdim. Keyin biz hali o'rganib chiqmadik, o'rganib chiqib sizga xabar qilamiz, uyingizga ketavering deb meni jo'natdi. Keyin 2018-yil 30-mart kuni yana bordim. Borib turib, endi men yuqori tashkilotlarga murojaat qilaman. Ya pulimni bermaydi, ya yerni bermaydi, aldab yuribdi deganimda, xo'p, mayli, biz sizga o'zimiz xabar qilamiz. Hech qayerga xabar qilmay turing deb yubordi. Shundan keyin 2018-yil 2-aprel kuni men bizlardan pul olgan Kamolov Muzaffar va o'sha Oltinboqa hududidagi fermer Qalandarov Saparvay kelib, bizlarni erim bilan olib borib, o'sha yerni o'lchab berdi va o'sha vaqtda men bu yerni hujjati qani deb janjal qilganimda, sen qurilishni boshlayver, hujjat darrov bitmaydi. Qurilishni boshlab qilaver, 5-6 oydan keyin hujjatini ham qilib beramiz. Hokimni o'zi buyruq berib turibdi. Bu gap yuqoriga chiqmasin, o'sha ayolni tinchitinglar. Gap yuqoriga chiqmasin, yerini o'lchab beringlar. U yuqoriga chiqaman deyapti, yuqoriga chiqmasin bu gap deb, u hokimni o'zining ruxsati bilan yer o'lchanib berildi menga. Demak, o'zining haq va huquqlarini anchagina tanigan Ulbosin yerni olayotgan vaqtda yerni hujjatlarini qattiq talab qilgan. Biroq hokimlikning mutasaddilari qaror chiqadi, sen uy qurishni boshlayver deb hujjatlarni berishmaydi. Shundan keyin biz erim bilan qurilishni boshladik, yerni ko'tarib fundament qildik 2018-yil aprel oyida. Devorni tiklashga pulimiz, mablag'imiz yetmagan sababli qurilish to'xtab qoldi. Bo'lmasa biz 2019-yil O'zbekiston Respublikasining 1-maygacha noqonuniy qurilgan uy-joylarni hujjatlashtirish aksiyasiga kiritib, uyimizni hujjatlashtirib olmoqchi edik. Devor bo'lmasa hujjat chiqmas ekan. Men yagona darchaga ham murojaat qilib ko'rdim, arizamni qaytarib yuborishdi. Devorini tiklang, keyin sizga hujjat chiqadi deb. Shundan so'ng 2019-yil sentyabr oyida qurilishni davom qilib, devorni tiklab, ustini bostirib, oyna eshik ham qistirdik. Lekin Ellikqal'a tuman hokimligi o'zi ruxsat berib, yerni o'lchatib berib, endi noqonuniy qurilma qurgansan deb Beruniy tumanlararo fuqarolik sudiga da'vo ariza kiritgan noqonuniy qurilmani buzish bo'yicha. Lekin u yerda faqat bir biz emas, 50-60 tadan ortiq odam noqonuniy uy-joy qurgan. Men Ellikqal'a tuman hokimligi nomiga ariza kiritdim 2019 sentyabr oyida. Qonun barchaga baravar. Noqonuniy qurilma qilgan bo'lsam, faqat men qilmadim, boshqa odamlar ham noqonuniy qurilish qildi. O'sha haqda hammaga teng chora ko'rilsin, hammaning uy-joyi noqonuniy qurilmasi sudga o'tsin, hamma teng javob bersin degan mazmunda kirdim, lekin mening arizam ko'rib chiqilmadi. Hech qanaqangi javob yo'q. 50-60 ta joyning orasidan faqat 4 tagina joyni Beruniy tumanlararo fuqarolik sudiga o'tkazgan. Sudning qaroriga ham noroziman. U qonuniy kuchga ega emas, chunki sudda men qatnashmaganman. Menga hech qanday chaqiruv qog'oz ham kelmagan. 2020-yil 15-may kuni Beruniy tumanlararo fuqarolik sudining sudyasi Abdurasuliyev Azamat va uning kotibi Ikrom uyimizga kelgan. Men uyda yo'q edim. Qaynota-qaynotam chiqqan, shunaqa noqonuniy qurilish qilgan, o'g'lingiz bilan keldingiz, shuni buzish haqida mana qaror chiqardik deb ularga aytib ketishgan. Men sudda qatnashmaganman. Men sudda qatnashmay turib qanday meni ustimdan qaror chiqarishga sudni haqqi bor? Bu qonuniy kuchga ega emas. Endi buzish haqida qaror chiqqan, lekin men bilan teng tutni qo'porib, tutbog'a joy solgan insonlar ham bor. Lekin ular ichiga kirib yashab maza qilib o'tirishdi. Ularga hech kim g'ing demaydi, faqat bizga bosim bo'lyapti. O'zbekiston Respublikasida fuqarolar teng huquqqa ega deyilgan. Nimaga teng huquqqa ega bo'lsa, men 2018-yil mart oyida hokim qabuliga kirib, men 2000 dollar pulimni oldi, yo yerni bermaydi, yo pulni bermaydi deganda, bu korrupsiya ekanini, paraxo'rlik ekanini bila turib hokim buni yashirib, bizga yerni o'lchatib bergan o'zi sheriklikda. Endi bo'lsa qonun talab qilib, bizga noqonuniy qilgansan deb buzdirmoqchi joyni, bizdan qonun talab qilyapti-da. Shu to'g'rimi? O'zi o'sha paytda tegishli idoralarga
murojaat qilib shu mana bu yerda mutasaddi shaxslar insonlarni aldab pulni olib yer sotayotgan ekan deb xabar berish kerakmasmidi? O'sha paytda o'zi ruxsat bu gap yuqoriga chiqmasin, shu yerda qolsin deb o'zi ruxsat bergan yerni endi o'zi noqonuniy deb buzdirmoqchi. Men shuni talab qilamanki, hammaga qonun teng baravar ko'rib chiqilsin, hamma javob bersin. Kimki noqonuniy qurilma qurgan bo'lsa, bizni bizga qo'shilib, ularni ham noqonuniy qurilmasi buzilsin. U yer hozir men noqonuniy qurilish qilib qo'ygan yer, umuman fermerning hisobida ham emas. Paxta ham ekilmaydi u yerga, bug'doy ham hech nima. U yog'im ham joy, bu yog'im ham joy. O'rtada 9 sotik yerga tashlandiq, yerga solganmiz joyni. Endi uni buzib nima qilmoqchi u yerni? 9 sotik yerga paxta ekadimi, nima qiladi? Bug'doy ekadimi u, nima? Umuman u yerga hech qachon paxta ham bug'doy ham ekilmagan. O'sha yerni buzmoqchi bo'lyapti-da. Ikki tom buyog'imdagi joy qolyapti, buyog'imdagi ham qolyapti, o'rtadagini buzmoqchi. U umuman sug'oriladigan yer emas, paxta yer emas. Nimaga uni buzmoqchi? Shunday qilib 50 qal'a tumani hokimi va uning atrofidagi mulozimlarning befarqligi korrupsiyaga aralashganligi oqibatida Ulbosin Halimbetova o'zi va turmush o'rtog'ini peshona teri bilan topgan mablag'iga qurgan uyi buzilish arafasida turibdi. Eshitganingizdek, odamlarga uy joy qurish uchun berilgan yer maydoni hokimlik tomonidan noqonuniy deb topilgan. Biroq hokimiyat mulozimlari negadir u yerda faqat Ulbosinning uyini buzishmoqchi. U yerda qurilgan boshqa uylarda odamlar bemalol yashab kelishmoqda. Nima uchun 50 qal'a tumani hokimi faqat Ulbosin bilan uchakishib qoldi? Buning sababi bitta. Ulbosin hokimiyatdagi korrupsiya haqida gapirdi. Yuqori tashkilotlarga shikoyatlar yo'lladi. Korrupsionerlar nomini ochiq-oydin aytdi. Tuman hokimi huzuriga kirib, uning yuziga bor haqiqatni gapirib chiqdi. Ulbosinning 50 qal'a tumani hokimi Saidamat Avezov huzuriga kirgani ham video tasvirga olingan. Hozir shu tasvirlarni ko'ramiz. Bugun 2021-yil 12-fevral kuni juma, 50 qal'a tumani hokimi Saidamat Avezov qabuliga keldim. Halimbetov Ulbosin Mamed, yodingizda bo'lsa, o'tgan yil ham biltir ham keldim qabulingizga. $2000 pul verip yer alıp çaysağan ayalmamın kılçanakta. Katıpka $2000 pul verip. Şimdi şu caydı buzuş hakkında karar çıkıp tuttu da hakimiyet davagar bu götürdü sutka. Kimedi o? Katıp kimedi? Katım ne? Kamal Müzeffer. Neydi adı bu? Azı şurada işle bitti buhalter bu. Nerede? Şu altı bitti. Ne oldu bu? Bırakmayan şu cayını saldım. O'rinbosaringiz Azim Bayqo'g'a xabari boradi. O'zingizni ham xabaringiz bor. Men sizni qabul qilsada keldim 3 marta. $2000 pulimni oldi. Sama degandan keyin saldim. Sama degandan keyin samani men fundament atib qurilishni aytgan vaqtda borib sizlar sama dedinglar. Biroq men shuni pulimni oldinglar. Oldi ina bu odam deb prokuraturaga da ariza berganman men. Sud qaror chiqarib men majburiy ijro gundaman ustiga kelib yotibdi-da. Endi men kelgan yerim quru Burada bir niye sağanım yok. 60-70 kerekiz ağzına mı kütarlı? Fundament kuyup duran adamlar var. Ne kanuni? Ne için çara emmeye kutiye görülmedi? Özbekistan'da emmenin hukuku teyin mi? Kana min arıza kırpken ben tümen hakimliğine. Emmeye teyin çara görülsün. Bacanıp kadır tuttu, koparıp salıp koyduk de. Yine bu azın baradı. Yok şuradaki hemme kanun içara kurulsun hemme geteyin. Bussun hemme ne gelmeyin hın demeyim ben. Ben kanunla karşı çıkmıyım ben. Düşürmeyim ben kamera duradı. Sen ben söyle şimdi. Bize ruhsat verin. Söylesin de seninle yine cevap verin. Bize ruhsat versek gene sen düşürürsün. Sen onu da adamdan korkuzma. Korkuzma oturanım yok. Sen tansiyet ettin. Hem yere bardım. Sen bir yere nege geldin. Kabula geldim. Kabula şu mesele boyunca geldim. Beni yazma rövüşte kırtken, hakimiyette kırtken arızam kurup çıkıldı mı? Yakışırak düşün sen, cinayet sen. Sen kanunu bızdın. Yine al sen ayıp olursan, cinayet sen. Ben cinayetçi mi? Ben nakamını kurmuşsa başına da dedin mi? Hakim bu orman basarak Rombay Azim Bay. Yakışırak yazı bağlı. Bilemem onu. Yine yer katastrofunu başlıkta Rehim Bay. Yok, ben 2019 sentyabrında yazma rövüşte arıza kırttım hakimiyette. Arıza kırttım o zaman. Yine birge bağırıp
Bugün nakarını kuruluşlar olsa ona hemen... Baycanıp kadar tutlağını bozup, yitikat çayını sap, boğaklap oturttı. Lekin şuna kanuni çara görmesinler, bana göresinler. Benim konstitüsyon hukukum buluşuğa niye kılarım basılarını? Senin konstitüsyon hukukum... Yok, kanun elde hemen beraber mi, hemen teyin mi? Buzgan sen. Yok, kanunu buzdun. Ben cevap veremem, cayımı buzsun. Ştrafı sana söyleyeyim ben. Lekin şurada kanunu buzgan hemen cevap versin. Hemen cevap veredi. Yine bana kim kanunu buzgan mı? Men arıza bir yıl burun kırtken arızam kanı. Nuçun men fukara sıfatına menin arızam körülmegen. Nuçun men bacanıp kadar cay salıp koptu şurada. Men bilen teyin saldı deyip. Yazgama, nuçun menin arızam körülmegen. Kanuni. Arızamın ben bilmiyim ya. Nuçun. Vermeyen mesela anı kırt görelim. Nuçun tutka, şu fukara tutka men bilen koşulmuşlarının caylara ütmedi. Nuçun onlar cevap vermeyi. Hazret vazıram oturttu içinde. Lekin menin üstüme sut baradı, mecbur icra baradı. Nuçun. Videoya çürüşün yalgandan malumat verip oturttu. Hiç kalmıyor. Hiç kalmıyor. Kale ben 2019 yıl sentyabr ayında kep berip gittim ben. Ha, kuruluşumu yetip durgan vaktimda. Yok, bolgan yok. Kani mağa şu arizan tolup beriñler. Ben beri azı berip bir kabulda oturup. Hakımdan namına yazgan man arizan. Namına yazgan bolsa ana kanseliyara bekir. Ha. Devam kara bekir. Yok, şu vaqtta da men 2018-nin 16 mart günü kabula girdim. Kabula girdim. Şu vaqtta aittim men 2000 dolar pulumnu aldı. Ya yerini bermedi ya pulunu bermedi dep sizni aldansa gelgen men. Siz ne üçün şu korrupsiya ekenini, paraxorluk ekenini bilip durup çara görmediniz? Ne üçün? Öçürmeyim men. Mecburlap öçürtirecektim. Yasmin özen yasa pul vergenin ben ondan kaydım. Cevap veriyorum pul vergenin. Kaydım lan ben ondan kaydım. Ulbosun düşkeligen muamma bugün Respublikanın her bir tumanida uchraydi. Respublikada bugün sotilmaydigan yerning o'zi yo'q. Hokim borki yer sotadi degan shuncha xalqning ongiga singib ketgan. Matbuotni kuzatsangiz g'aroyib sallavhalarga ko'zingiz tushadi. Tuman hokimi o'rinbosari pora olayotgan paytda qo'liga tushdi. Tezkor xabar Navoiy hokimi o'rinbosari pora bilan qo'liga tushdi. Yunusobod hokimi o'rinbosari pora bilan qo'liga tushdi. Bir qator hududlarda hokim o'rinbosarlari katta miqdorda pora olayotganda ushlandi. Sallavhalarga e'tibor bergan bo'lsangiz, pora bilan qo'liga tushganlarning hammasi hokim o'rinbosarlari. O'z-o'zidan o'ylab qolasiz. Nahotki o'rinbosarlar yer sotayotganini janob hokimlar bilishmasa. O'sha hokimlar imzosiz bir qarich yer ham sotilmaydi-ku. O'sha qo'liga tushgan hokim o'rinbosarlari albatta o'zidan yuqorida turgan mulozimni sotmaydi. Va o'rinbosarning bunday qo'shtirnoq ichidagi vafodorligi tergovdan so'ng yana bironta lavozimda qolishiga kafolat bo'ladi. Yaqin 5 yil ichida O'zbekiston hokimiyatlari tizimiga bir qancha sobiq mulozimlar qaytarildi. Ularning ba'zilari avval ham korrupsiya jinoyatlarida ayblanib, qamoq jazosiga hukm qilingan mulozimlardir. Masalan, Oqoltin tumani hokimi Dilmurod Fozilov. Bu mulozim bir vaqtlar Sirdaryo viloyat hokimining o'rinbosari vazifasida ishlagan. O'sha paytda hozirgi prezident bosh vazir edi. Dilmurod Fozilov qo'shni Qozog'istonga paxta xomashyosini sotish ishlariga aralashib, ustidan jinoiy ish ochilgan va pirovardida Islom Karimovning g'azabiga yo'liqib, qamoq jazosiga hukm qilingandi. Oradan yillar o'tdi va o'sha paytdagi bosh vazir mamlakat rahbariga aylandi. Qamalib ketib hech kimni sotmagan Dilmurod Fozilovga esa Oqoltin tumani hokimi lavozimi hadya etildi. 2018 yil paxta hosilini yig'ib olishda shu odamning ismi yana matbuotga tushdi. Bu safar korrupsioner hokim Dilmurod Fozilov o'zini tumanidagi paxta qabul qilish punkti boshlig'i G'anisher Boybusinovga bosim o'tkazib, uni pochoq va tuproq qorishilgan 5-sortga mansub paxtani yuqori sortlarda qabul qilishga majburlagani aytilgan. Hokim Dilmurod Fozilovning paxta qabul qilish korxonasi rahbarini majburlagani sudda ham isbot bo'lgandi. Fermerlar guvohlik ham berishgandi o'shanda. Ular sud majlisida biz bu paxtani terdirmaymiz, bu 5-sort, bundan faqat zarar dedik. Lekin hokim Dilmurod Fozilov bizni majburlab tergazib, zavodda o'tkazishni o'z bo'yniga olgan, deyishgan. Lekin zarar kunanda hokimning yuqorida yaxshigina tanki ham bor ekanmi, uni sudga ham chaqirishmagan. Paxta qabul qilish punkti rahbari G'anisher Boybusinov esa
8 yilga ozodlikdan mahrum qilingan. Bugun Dilmurod Fozilov Oqoltin tumanini o'tkazib turguzyapti. Sardobada yuz bergan halokat tufayli uysiz qolganlarni dotvoyi ham aynan shu tumandan kelyapti. Halokat sababli Oqoltin tumani hokimi va mulozimlari, shuningdek tumandagi qator mahalla fuqarolar yig'ini raislari ajratilgan moddiy yordamlarni talon-toroj qilishgan. Ular shunchalik bezbetlarcha ish qila boshladilarki, deydi men bilan suhbatda sirdaryolik bir sobiq mulozim. Nogiron va kam ta'minlanganlar uchun qurilgan xonadonlarni ham o'z yaqinlariga taqsimlashganini yashirishmagan. Masalan, hokim Dilmurod Fozilovning tug'ishgan opasiga mana shu nogironlarga qurilgan uylardan biri berilgan. Qamalib kelib tumanga hokim bo'lgan Dilmurod Fozilov nima uchun bu qadar oshkora bezbetlik bilan tumanni korrupsiya botqog'iga botiryapti? Chunki bir vaqtlar qamalganida hamma aybni o'z bo'yniga olib ketgan. O'zidan yuqori turgan rahbarlarni sotmagan, tilini tiygan. Va respublika boshqaruvida o'tirgan korrupsionerlar Dilmurod Fozilovni bunday himmatini yuqori baholashgan. O'sha paytda Dilmurod Fozilovni tergovda sukut saqlashga ko'ndirganlar Islom Karimov o'limidan so'ng uni qamoqdan olib chiqib, yuvib tarab, yangi lavozim bilan siylashdi. Dilmurod Fozilov Oqoltin tumaniga hokim bo'ldi. Hozircha u keyinchalik viloyat hokimligiga ko'tarilib ketishi ham mumkin. Chunki korrupsionerlar bir-birlarini qo'llaydilar. Ular o'zlari uchun qamoqdan ham qo'rqmaydigan kadrlarni juda qadrlaydilar. Shunday qilib mana xulosaga ham yetib keldik. Bugungi suhbatimiz Shovvossoyda qurilgan sirli dam olish kompleksi bilan boshlanib, Qoraqalpog'istonning bir tumanida sodir bo'lgan voqea bilan yakunlandi. Xo'sh, Shovvossoydagi qasr bilan Qoraqalpog'iston o'rtasida qanday bog'liqligi bor ekan? Gap shundaki, Shovvossoydagi sirli qasrga 100 millionlab dollar mablag' sarf qilib yuborilgan. Mamlakatga hozir shu qasr kerakmidi? Xo'p, kerak bo'lsa shu qasrni Qoraqalpog'istonga qurishsa bo'lmasmidi? Rosta, shu bahona ijtimoiy tengsizlik, korrupsiya, ishsizlik va kambag'allik iskanjasida qolib ketayotgan Qoraqalpog'istonga biroz e'tibor tushardi. U yerga mablag'lar yo'naltirilardi. Davlat rahbari ham o'sha dachasiga borganda Qoraqalpoq xalqiga biroz yaqinroq bo'lardi va ularni dardini yaxshiroq tushungan bo'lardi. Natijada bugun Qoraqalpog'istonni ajratib olamiz O'zbekistondan deb tomoq yirtayotgan separatistlarni ham biroz chakaga o'chgan bo'lardi. Mana necha yillardirki bu mintaqada Qoraqalpog'istonni alohida davlat sifatida ko'rishni istagan separatistlar bemalol ovoz chiqarishyapti. Bu masalani Rossiyaning ba'zi siyosatchilari hattoki Davlat Dumasi muhokamasiga olib chiqishga urinishyapti. Biz Qoraqalpoqlarni xafa qildirib qo'ymaymiz deyishmoqda bugun Rossiya siyosatchilari. Bugun bu masala hattoki TikTok kabi tarmoqlarda ham keng tarqatilyapti. В 90-м году Республика Каракалпакстан стала суверенной. После развала СССР эта республика автоматически должна была стать независимой. Но президент Узбекистана Каримов провел в республике переворот власти и остался править в ней с 20-летним договором без референдума. В 2013 году срок договора закончился, но узбекская власть проигнорировала эти сроки, а тех, кто пытался напомнить, сразу сажали в тюрьму. Обеспокоенный народ Каракалпакстана просил помощи у России и лично у Путина. Но Владимир Владимирович, конечно же, поддержал узбекскую власть. За 30 лет узбекская власть умышленно уничтожает каракалпакскую нацию, ущемляя их права и свободы. Nima uchun Qoraqalpog'istonda separatik kayfiyat kuchayib boryapti? Chunki u yerda haqiqatan ijtimoiy ahvol juda og'ir. Kambag'allik qashshoqlikka aylanib bormoqda. U yerda bolalar o'limi ko'p. Sotsiologlar tili bilan aytsak, depressiyali bir mintaqa. Rasmiy Toshkent esa Qoraqalpog'istondagi muammolarga e'tibor bermayapti. Ijtimoiy muammolarga vaqtida yechim topish o'rniga u yerdagi separatistik kayfiyatni ko'tarilib borishiga befarqlik bilan qarab turibdi.
Bugün Özbekistan Şavvastay'a sarflagan milyar dolarını Qoraqalpog'istonga dotatsiya sifatida kiritgandi. U yerdagi muammolar bartaraf qilingan bo'lardi. Qoraqalpoq xalqini boshini Rossiyaga qo'shilsak yaxshi bo'lib ketamiz deb aylantirayotganlarni biroz tili tiyilardi. O'zbekiston Respublikasi prezident Shavkat Mirziyoyev prezidentlik lavozimini qabul qilarkan men mamlakatni hududiy yaxlitligini himoya qilaman deb qasam ichgan. Agar bugun prezident Qoraqalpog'iston bo'yicha maxsus rezolyutsiyalar va qarorlar qabul qilmasa, ertaga u yerdagi vaziyat yanada chigallashadi. Mamlakat parchalanadi. Qoraqalpog'iston Rossiyaning tasarrufiga o'tib ketadi. Rossiya prezidenti Putinning Gelenjikdagi saroyi haqidagi film shov-shuv bo'ldi. Biroq bizning Shovvostoydagi qasrga ham Putinning saroyiga sarflagan mablag'dan kam sarflanmagan. Putinning saroyi dengiz bo'yiga qurildi. Bizning shovvozlar esa avval sun'iy dengiz barpo qilishdi, keyin esa qasr qurishdi. O'zbekiston hukumatı yo'q yerdan sun'iy dengiz qura oldimi? Demak, u bugun Qoraqalpog'istondagi separatist qarashlarga ham barham bera oladi. Negativning bugungi sonini shu yerda yakunlayman. Biroq xayrlashganimdan keyin kanaldan chiqib ketmang, oxirigacha ko'ring. Ko'rsatuvni Qashqadaryoning Chiroqchi tumanidan kelgan bir video bilan yakunlayman. Maqsadim Shovvostoyga 1 milliard dollarlik qasr qura oladigan shovvozlar diqqatini O'zbekistondagi nogironlarga qaratish. Yaqinda mamlakat rahbari Shavkat Mirziyoyev Birlashgan Millatlar Tashkiloti inson huquqlari bo'yicha kengashining 46-sessiyasidagi nutqida nogironlar haqida alohida gapirib o'tdi. Prezidentning nutqiga ishonilsa, O'zbekiston nogironlarini baxtli kunlar kutyapti. Xullas, Shovvostoydagi hashamatdan ko'zingiz qamashgan bo'lsa, Qashqadaryoning Chiroqchisidagi hamma unutgan bir oilaning sharoitiga bir boqing va ular haqqiga duo qiling. Assalomu alaykum. Xo'rmang opa, yaxshimisiz, zo'rmisiz? Qarshiga kelyapsizlarmi? Ha, qachon kelyapsiz? Aha. Hammasi o'zim qilaman. Aha. O'zim ham oilada erkak ham Bir de okumaydı. Uzun başlıklar, uzun uyardan verirdi bir öyle. Demek, uzun bak uçsuz ha? Uzun bak uçsuz, uzun vardı, ilası uzun. Bir kıyavım var, ıskaşı uyardan verirdi, kusur, karar, başkalar. Kelin için bir ışınmayı akıvalıdır, bir uygun aylık için. İşte perzantım var, bu aşk anam, uzun. O'g'lingizni oyog'iga nima qilgan? Qiyib qolgan. Seni atirsa qilishim kerak, hech ilojim to'lmay qilmayapti. Sharoitim hech yaxshi. Qiyib qolgan. Bir so'ramaydi ham, bir tinglamaydi ham. Bu qanaqa xona bir? Bu oshxona, ro'zg'or tam. Shu oshxonamda bir o'choq, bir oshxonam. Tinglamaydi, baram. Nima degan ro'zg'or qilaman, bugun non yopaman. Bu o'zi yumalayman deb qopdi. Yo, sar qimsiq ham yib qo'ygan, shu amalga bo'lib turadi-da. Bu tiza xonam. Tiza sof qo'yaman. Tizamizdan bu yil os qoldi, qish qattiq sovuq bo'ldi. Sen biri sormayı biri dinlemeydi. Aramız kaytamız. Hiç şişörtün dinlemeyi reysen dinlemeyi. Hiç dinlemeyi bizersin. Yaşında öldü yapız. Yardım konuza bilirgin. Ben üzüldü kıyam abirdim o anazı. Çan çattım. Sen yan ilge sabah oldu. Kıyamız ıstadı, yan ilge beçelerge ıstadı. Sabah oldu ben tırıcım. Beçeler avundur. Beçelerge açmayayım ben. Mal beçeler kıyas çan basın. Beçeler avundur attım.
Şu yardım kan. Yani bakıyorum. Bana öyle istilerim. Sarkımız kayıp koygan. Hükümette vardım hakimiyetke. Hakimiyet dinlemedi. Azra, anılar var azra. Çıkarayım mı? Ne mi mama kini yaptı sana? Niye şu öy kirek? Yani parzantım da apri sakılsın kirek. Kam tamilin oylum hiç kim soramaydı. Ne ne ne? Timur daptergem kırıltılmagan. Bir kere bir makren ya om ya benim bir megan. Yardım yok. Yardım yok. İkin işte nagrandı uzun karayman. Oylada uzun irkatman. Uzun ayelman. Türk'te nan da yapayıpın. Nan da yapayıpın. Nan yapayıpın man. Var onum da bugün yapayıpın. Türk'te nan. Sizce değil mi? Üyemez, üyüzü tamirler masalasını kurtarsaydık, siz bulmayın mı? Tamirler ulan. Şimdi devletimiz yani kurubiler mi etti sizge? Mayli. Tamirler büyüken bulardı. Tamirler sarağınızdan bulardı. Gatakım, oğlum koy, gatakım. Yardım bir işte verdi. Şu an orada yaşayayım. Çoktan çıp çağırdı kumsa. Bana oğduk gatak, yordan birinizin apresasını küçüm yutma yaptı. Plastiğimi çırp bu sayım. Afristeki çakırın kursatıp yedim ben, yetişmeyordu. Üç ne kadar parzandınız var? Beş de ne kadar parzandı var, üçe okuydu. İşe nagran. Üçe, ikinci kız ben nagran, bana kocayınım. Nagran ne yapakası oladı mı? Ha, oladı. Üçükleri var. Ama sizce ne yapakı oladı mı? Ne yapakı? Ne yapakı yok. Ana oğa hakimiyetke borsun, sen çıkarıp birerdi. Kimse oladı. Hakimiyetke borsun, çıkarıp birerdi. Reis, boy. Onu yaptın, onu yapsın mı? Hı, onu yaptın, üzüldü. Ha, hazır yok mu? Yok, hazır. Yok, hazır, olay yok. İkiden biri yok. Üzüldü. Şimdi bana gerçekten yardım verinizler. Ulan okutlarınız ne böyle yaptı? Avukat. Tuyup okutlarını yaptın mı, tuyup? Ya, önce tuyup okutlanmaydı, bro. Otası işlep kemiydi. Yeter gitmez. Yeter gitmez. Yeter işlep yok. Tuyupa, tuyupa, kıpıraman. Hiç kemiş kemiş, bizler hiç kemiş yok. Bekten anında tuyup bir iş buyduk. Başka sokakta iki kişiyim. İrim kaynatan bar nagra, nagrana uzun karayman. Bizde karızga adam yok. Şimdi akvalda rakı koyun. Şimdi ağır oğuldu. Anaolarım. Ağır oğuldu emiz. Ne çiçeğiz ne evden ne aksakal sürüydü. Hakkım gelmişim de vardı. Ramkan kaynağım. Ramkan bile işte kaynağım kışıktan çıkıp durunlardı. Akı kurup bir gitti. Bu yıl. Bir tek tanesi var yerden bir yapamadım yok. Kaynağım anamdan ütti. Oyun balımda ütüp etti yerden bir geçim. Ne yem değiliz? Bir yere bağırmasak, yıl bunu tavalmasak. Bir yerden birmese. Şunu bizi ağır kalı geçip. Sakış kişi avukat. Ne avukatıyım, avukatla tuyam. Kanımız tuyar tuymaz. Üzbekistan. Üzbekistan mahallası Fatiz. Çırakçı tümanı Üzbekistan mahallası Fatiz Baynal Kızılcağır kışlağında yaşayayım ben. Daş. Daş Kızılcağır. Daş Kızılcağır. İlk gidiydi.